Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun demak biz o'zimiz uchun elektron pochta hamda demak Google account yaratamiz. Birinchi o'chirda sizga kerak bo'lgan narsa bu telefon Wi-Fi ga ulangan bo'lishi kerak. Ya'ni Wi-Fi ga yoki kimdir tochka bergan bo'lsa, o'zingizda mobil internetingizdan ham ishlatsangiz bo'ladi, lekin Wi-Fi ning tezligi baribir hal qiladi. Ya'ni ma'lumot demak tezroq обработка bo'ladi. Play Markt ochamiz. Bu yerda bizga aytyapti, kirish kerak deyapti. Demak, kirish knopkasini bosamiz. Ozgina vaqt kutish kerak bo'ladi. Bu demak, Wi-Fi orqali u yangilanishlar tekshiradi. Play Markt, ya'ni qanday ishlaydi, yangi versiyalari bormi, yo'qmi, shuni tekshiradi. Keyin sizga demak, mana bunaqangi vhodga yo'naltiradi sizni. Demak, bu yerda biz создать аккаунт knopkasini bosamiz. Birinchi punkt для себя. İsim berdi deyapti. İsim любой qo'ysiz bo'ladi. Ну, iloji bo'lsa o'zingizda esingizda qoladigan biron-bir so'zlar yozsangiz ham bo'ladi. Например, mana просто ikkita so'z. Русарами. Всё далее demak. Bu yerda tug'ilgan kun, bu yerda любой yozsangiz bo'ladi, farqi yo'q. Qanaqangi sana qo'yishingizdan qat'i nazar bu ahamiyat o'ynamaydi hech qanaqangi. Ya'ni lekin o'zingiz uchun ochitgan bo'lsangiz, конечно, o'zingizning ma'lumotlaringizni qo'ysangiz bo'ladi, lekin bu demak men aytib bo'ladi. Bu yerda bizga variantni taklif qilyapti Google. Aytyapti, xohlasang deyapti, demak men senga Nursaromi qilib beraman deyapti sen akkauntingda. Va 2 nol oxirida bo'ladi deyapti. Xohlasang Nursaromi degan просто akkaunt yaratib berishim mumkin deyapti. Nursaromi. Agar xohlasangiz o'zingiz so'z yozsangiz bo'ladi. Mana qanday любой so'z o'ylab topsangiz bo'ladi. Misol uchun ingliz tilida qalaysan? Qalaysan? Probel kerak emas. 2 2 2 3 2. Bo'ldi, например, ketdi qalaysan 2 3 2 misol. Bunaqangi qilsagan bo'ladi mana. Demak, endi parolni topdiapti. Parolni xohlaganingizni qo'ysangiz bo'ladi, lekin esingizda qoladigan so'z bo'lsin. Men misol uchun o'zim shahrimni qo'y. Men Yangiyer shahridanman, demak Yangiyer. Yangir va yil yoki qanaqadir demak son qo'yishim kerak. Ну, demak 2000 bo'lsin. Demak tekshiramiz. Pokazat parol knopkasi. Yangir 2000. Mana bu parolni o'ylab topdik biz o'zimizga misol uchun. Demak dalli bosamiz. Bu yerda telefon raqamingni kiritasanmi deyapti. Ya'ni tiklamoqchi bo'lsang Google accountingda o'zingda deyapti. Biz bu yerda propustit knopkasini bosamiz. Bu yerda deyapti mana seni akkaunting yaratildi. Nursaromi isming deyapti va seni logining deyapti. Qalaysan? 3-2 gmail.com. Biz rozimiz bunga. Esimizda qoladi. Parol ham esimizda qoldi. Biz demak qanaqa qo'yganimizni esimizda parolni. Продолжить. Internet tezligiga bog'liq bu jarayonlar. Yana qaytadan mana bu yerda demak bizni mana loginimiz yozib qo'yilgan, ya'ni eslab qoldi deyapti. Va Google xizmatlari shu akkauntingga yoqaman deyapti. Qalaysan? 3-2. Bo'ldi, demak bizda Play Market ochildi. Play Market tayyor. Fokus yo'qolib qoldi. Play Market tayyor, ya'ni biz xohlagan lovlarimizni tortishimiz mumkin. Hamda bundan tashqari bizda demak Google pochta yaratildi. Ya'ni Gmail deb aytiladi bu. Bu yerda ruxsat berish kerak. Okay. Mana uje tayyor turibdi. Qalaysan 3-2 kuchukcha gmail.com. Bu bizni demak pochtamiz, elektron pochtamiz. Ya'ni kelajakda biz bunga Telegram ulab qo'yishimiz mumkin yoki qanaqadir akkauntlar yaratishimiz mumkin. Qanaqadir akkauntlarga qo'shilishimiz mumkin. Eng muhimi mana demak qalaysan 3-2 ni gmail.com da login va parolni yozib qo'yish biron qog'ozchaga yoki zametkaga, endi telefoningizda agar parol esingizdan chiqib ketmasa zametkaga yozib qo'ying. Xullas, demak mana qog'ozchaga ham yozib qo'ydik. Qog'ozcha bir joyga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Ya'ni telefoningizni misol kodini esingizdan chiqarib yuborsangiz, u holda qog'ozchadan yana qayta tiklab olishingiz mumkin. Play servislar bizga demak Play Marketni ochib beradi, ya'ni mana shu Google accountimizni o'zi. Bundan tashqari bizga Gmail beradi hamda YouTube accountimizda ham mana xuddi mana shu demak account turgan bo'ladi. Demak qanday buni tekshirish mumkin? YouTube'ni ochamiz. Bu yerda ruxsat. I tepada demak mana qa bosganimizda mana demak xuddi shu account, ya'ni boshqasi emas. Mana. Demak qog'ozchaga yozib oldik.
Endi agar biron bir demak saytda yoki o'yin ichida elektron pochta yo'llab qo'yish kerak degan misol uchun sizlarga taklif bo'lsa, mana shu elektron pochtani ishlatsa bo'ladi bemalol. Hamda paroli ham bizda bor. Demak, bu bizning qisqa Play Market ochish, ya'ni demak, o'rgatuvchi videomiz bo'ldi. Kimgadir balkim foydali bo'lib qolar, kimdir bilmaydi. Baribir telefon ishlatishni hali ko'pchilik aholimiz bilmaydi. Shuning uchun demak, mana shunday siz Play Market yaratib, o'zingizga Google servislarga ulab qo'yishingiz mumkin. Ya'ni pochta ham hisoblanadi bu. Ham demak, Play servislar ochiladi, Google account yaratiladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Kanalimga obuna bo'ling va bundan keyin faqatgina qiziqarli videolar demak, bizni oldinda kutmoqda. Obuna bo'ling, podpiska, like tashlashni unutmang. Rahmat sizning e'tiboringiz uchun.